payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarnin birida masjidga kirganlarida ansonlardan bo'lgan abu umoma ismli bir sahoba nihoyatda bir tushkunlikka tushgan çüşkün holda o'tirardi payg'ambarimiz ey abu umoma sizga nima bo'ldi debs'di yo e, rasululloh g'amlar ko'p qarzlar ko'p mana shu narsalar meni qiynab qo'ydi e, abu umoma sizga shunday bir so'zlarni o'rgataymi agar shu so'zlarni aytadigan bo'lsangiz olloh g'amlaringizni ketkazadi qarzlaringizni uzadi ado qiladi ha rosta o'rgating dedi tong ottirsangiz yoki kech kirgizsangiz ya'ni ikki mahal ertalab va kechki payt Allohumma inni al-hammi wal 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 hazan va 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 al-ajzi kasal al-jubni bukhl min qahri rijal. Parvardigora, men sendan g'am va qayg'udan panoh tilayman ojizlik va yalqoqlikdan panoh tilayman qo'rqoqlik va baxillikdan panoh tilayman qarzlarga yengilib qolishlikdan va kishilarning qahriga qolishlikdan panoh mikey